Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Mana bugun oliy testimizni natijalari e'lon qilindi. Har bir uchinchi o'ringa mana shunaqa sertifikat bilan, pul mukofoti bilan taqdirlanadi. Sertifikatda nima bayon etilgan, shu haqida qisqacha so'zlab beraman. Bir oy davomida tinimsiz harakat qilib, o'z ustida ishlashdan to'xtamagan va barcha o'quvchilar orasida kuchli uchlikka kirilganligi uchun ushbu sertifikat bilan taqdirlanadi. Bu yutuq nafaqat o'quvchining, balki uning tarbiyalagan, qo'llab-quvvatlagan oilaning ham mehnat samarasidir. Saparov Academy jamoasi bunday fidoyi farzandlar va ularning ota-onalaridan g'ururlanadi. Bu muvaffaqiyat faqat boshlanish xolos. Yaqin kelajakda C1dan B2 va C1 darajalarini qo'lga kiritib, yana shunday faxrli taqdirlanishlarga erishish nasib etsin. Biz bunga ishonamiz, siz bunga loyiqsiz. Demak, bizda uchinchi o'rin Po'latova Rayhona. Qarsaklar. Bizda ikkinchi o'rin Saparov Muhriddin. Xo'p. Va birinchi o'rin mana shu guruhimizda yaqqol liderlik qilib, qariyb 276 ball to'plab birinchi o'rinni qo'lga kiritgan kishi Nurmamatova Dilnura. Marhamat.